O'tgan 20 yil davomida bir-biriga qarshi urushgan ikki tomon fevral oyida tarixiy kelishuvni imzolashdi. Ammo Afg'oniston bo'ylab jangu jadal davom etardi. Amerika va toliblar o'rtasida erishilgan kelishuv tinchlik shartnomasi emas, balki bu yo'lda qo'yilgan birinchi qadam bo'ldi. Bunda xorijiy kuchlar chiqarilishi uchun dastlabki sana ko'rsatilgan va bu o'z navbatida jangarilar hamda afg'on mulozimlari o'rtasida alohida muzokaralar boshlanishiga debocha yasashi kerak edi. Mahbuslar almashishiga oid oylarga cho'zilgan jarayondan keyin nihoyat muzokaralar boshlanadigan ko'rinadi. Ikki tomon otash kesim va siyosiy yarashuv masalalarini muhokama etadi. Muzokaralarda ma'lum qizil chiziqlar bo'ladi va ular jarayonga qurbon qilinmasligi kerak. Afg'onlar urushlardan charchashgan, ammo kelishuv ayollar haqlariga doir masalalarda qozonilgan muvaffaqiyat yana chippakka chiqishidan xavotirda. Toliblar bugungi Afg'oniston realliklarini tan olishlari kerak. Agar shunday qilishmasa, bu tinchlik muzokaralari ish bermaydi. Qaytaga vaziyat yana ham yomonlashishi mumkin. Toliblar 5 yil qudratda bo'lishganida bizning haqlarimiz poymol qilingandi. Bizga inson o'laroq munosabat qilishmas edi. Toliblardan avval hayot yaxshi edi va biz o'z haqlarimiz uchun kurashardik. Odamlar o'tgan kunlarni unutishmagan. Toliblar Afg'onistonning aksar hududlarida 90-yillar o'rtalaridan to 2001 yil Amerika ishg'oliga qadar qudratda bo'lishgan. Ular shariat qonunlarini shafqatsiz talqinini joriy qilishgan edi. Endilikda Taliban o'zgarganmiz deyishadi, ammo qanchalar isloh bo'lishgani aniq emas. Men ularning asosiy muzokarachilaridan biri bilan o'tgan yili uchrashgandim. Uning Afg'onistonda qanday hukumat tuzish istagida ekani bilan qiziqdim. Yana islomiy amirlik bo'ladimi deb so'radim. Demokratiyani tan olasizmi? Bunga javob bera olmayman hozir. Afg'onistonda boshqaruvning bir necha turi sinab ko'rilgan. Ayrimlar amirlikni istashadi. Ayrimlar boshqaruvning prezidentlik tizimi tarafdori. Boshqalar esa parlament tizimini xohlashadi. Ammo ko'pchilik nimani istasa, biz o'sha istak asosida ishlaymiz. Ko'pchilik nima istashini qanday qilib aniqlaysiz? Buni muhokama etamiz. Ko'rasiz, mana afg'onlar aro muloqot boshlangan. Ana shu muloqot va muzokaralarda ko'pchilik nima deyishini hisobga olamiz. Muzokaralar bir necha oylar davom etishi mumkin, ammo prezident Tramp Amerika qo'shinlarini imkon qadar vatanga qaytarish niyatidaligini aytdi. Mazkur holat esa toliblarning qo'li baland kelishiga sabab bo'ladi degan xavotirlar bor.